Dada, man ketdim o'qishga shaharga. O'qishga kirdimki. To'xta, to'xta, beri o'tir. Gapim bor senga. San qizim, shahar o'qishga kirding. Shaharda yurganingda senga qaysidir bacha kelib gap otsa, nima deysan? Man qayerdan bilay? Bo'lmasa hozir repetitsiya qilamiz. Man shu bachani rolda o'ynayman, savol beraman senga. Yaxshi qiz, tanishsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Yo'q, uzr, tanish olmayman. Assalomu alaykum, nima kerak hozir qizim? Ha, nima deya? Nima deyman? Guruhi gapir, yo'q de, boy yo'qoldi. Keyingi dubl qizim, man taksi bo'laman, savol beraman, sen javob berasan, haymi? Hop. Yaxshi qiz, viloyatdan keldingizmi? Ha, viloyatdan. Nima aytyapsan hozir? Nimaga aytyapsan? Viloyatdaligingni. Ha, nima ishing bor de? Ha, dadamsiz-ku. Hay, man hozir rolim taksichi-ku. Anangni qizim, man senga dugonang rolini o'ynayman-da, senga savol beraman. Sen javob berasan, haymi? Dugon, bugun kursdoshimiz Dilnozani tug'ilgan kuni. Borasizmi? Voy, zo'rki, boraman tug'ilgan kun bo'lsa. Nimaga boryapsan hozir? Sabab nima? Ha, tug'ilgan kunga chaqiryapti-da. Hay, dadamdan so'rayman. Bir keyin deyish yo'qmi? Dada, qo'ying, taksi kutib o'tiribdi. Man ketay. Hech qayerga ketish yo'q. Bir hafta man seni uyda tayyorlantiraman, keyin ketasan, tushundingmi? Давай boshidan. Salonga boramizmi, dugon? Gul bog'ida.